Hamiga salom, yaxshi misizlar? Mening ismim Barjo Ibrohimov. Men shu YouTube kanalga Blender 3D bo'yicha foydali videolarni qo'yib boraman. Men Blender 3D bo'yicha eng foydali kanal desam bo'ladi YouTube'da, o'zbek tilidagi. Endi ingliz tilida yaxshi zo'r kanallar bor. Men yangi videolarni seriyasini boshlamoqchi edim. Qisqa-qisqa qilib Blenderdagi shortcutlar, Blenderda ishlashni tezlashtiradigan har xil foydali usullarni ko'rsatib bormoqchi edim. O'shanda mana birinchi videoda bize navigation ve view degi bazı bir ishlash tezlashtiradigan usullarni ko'rsataman. Bularni ba'zilar bilishi mumkin, ba'zilar bilmasligi mumkin. Naushnik buni qo'yib olganimga sabab telefonni mikrofoni yaxshi yozmas ekan ovozini, o'shaning uchun buni mikrofon sifatida foydalanib turibman. Demak, boshladik birinchisini. Demak, shortcutlar bo'yicha birinchi darsimizni boshlaymiz. Xo'p, birinchi ko'rib chiqadigan shortcutimiz bu Shift B. Shift B bilan biz har qanaqa modda, edit modda, widget modda biror ta obyektga yaqinlashishimiz mumkin. Biror ta obyektga yaqinlash uchun o'sha obyektni belgilab, tochkani bosinglar ham bo'ladi. Numpadda o'ng tomonda raqamlar pastda tochka bor o'sha bilan. Yoki ba'zida edit modda biror narsa modellashtirayotganingizda o'sha modelni biror joyiga yaqinlash kerak bo'ladi. Uning uchun belgilab o'tirish shart emas. Shunchaki Shift B bosasizlar va xohlagan joyga yaqinlashasizlar. Bemalol. Mana ba'zi bir narsalar juda ham katta bo'ladi. Belgilasa, belgilab tushgan bo'lsangiz, yaqinlashtirish o'rniga uzoqlashib ketishi mumkin. Masalan, mana bu bosib uzoqlashadi, yaqinlashmaydi. Lekin masalan Shift B bilan biz har qanday joyga yaqinlashishimiz mumkin. Bu juda ham kerakli. Demak, bizda ikkinchi narsa Shift bilan, bilasizlar, Shift bilan tochkani mishkani o'rta tugmasini bosib pan qilsa bo'ladi. Mana bunaqa aylan. Lekin ko'pchilik nimagadir kontrol bilan mishkani o'rtasini bosib zoom qilishni bilmaydi. Zoom qilsa bo'ladi. Kontrol bilan mishkani o'rtasini bossasizlar, tepa pastga qilasizlar, o'shanda zoom bo'ladi, yaqinlashib uzoqlashadi. Ko'pchilik aylantirib mana scroll bilan zoom qiladi, lekin scroll bilan ba'zida kerakli joydan o'tib ketib qolishi mumkin. Masalan, sal yaqinlashtirmoqchi bo'lsa, mana bu joy ko'rinmay qoladi. Lekin kontrol bilan o'sha o'rtani bosib tepa pastga tortsangiz, sekin yaqinlashib uzoqlashishi mumkin mana. Xo'sh, bu keyingisi edi. Bundan keyingisi bizada xo'sh alt bilan mishkan o'rtasi. Misol uchun alt ni bosib turasizlar va mishkan o'rtasini bitta bosasizlar. Bu nima qiladi? Bu o'sha belgilagan narsalarni ekranning o'rtasiga olib keladi mana. Masalan, men bu narsa ekran o'rtasiga kelsin desanglar, alt bosib mana shu bitta bosasizlar, ekran o'rtasiga olib keladi. Bu ham kerak bo'ladigan narsa. Buni qilib yaqinlashtirib, uzoqlashtirib o'rtasiga olib kelsanglar bo'ladi mana. Alt bilan bosib turibman. Xullas, mana shunaqa narsa. Bizda keyingisi walk navigation, ya'ni mana bunaqa sahnada xuddi o'yinda yurgandek o'yin yursanglar bo'ladi. Buning uchun shift bilan tilde ni bossasizlar. Tilde degani bu ruscha yo harf turgan klavish, ya'ni raqamlar qatorini tepadagi bir qator raqamlarni boshida birdan oldingi nima? O'shani shift bilan bossasizlar o'sha klavishni. O'shanda mana mishka kursoringiz xuddi ana o'yindagi pritselga o'xshab to'r burchak plus qora plusga aylanadi, mana ko'rib turibsizlar. Mana mana shunaqa qilib, mana shunaqa bo'lgandan keyin bemalol WASD klavishlari bilan xuddi o'yinda yurganday, Counter Strike'da o'ynaganday yurishingiz mumkin mana. Hamma joyga kirib, chiqib, agar juda tez harakatlanaversa, mishkani o'sha scrollni orqaga aylantirasizlar, sekinlashadi. Scrollni o'sha yurayotganingizda scroll oldinga harakatlantirsangiz tezlashadi mana. Tez yuradigan bo'ladi. Bundan keyin ko'rsatmoqchi bo'lganimiz edit modda ishlaydi. Bu nima? Masalan, tasavvur qilinglar, men bu mana shu face'ga olaylik, bilmadim. Mana shu face'ga masalan yoki boshqa face'ni olaylik. Men bu face'ga misol uchun perpendikular qanaqadir nima silindr joylashtirmoqchisizlar. Buning uchun Shift S kursorni selected qilib, keyin Shift A bilan bitta silindr qo'yib, o'sha silindrni, silindr kichikroq qilamiz. O'sha silindrni mana shu yuziga perpendikular qilishga harakat qilib ko'ramiz. Lekin bu oson emas. Misol uchun mana aynan perpendikular bo'ldimi yo'qmi buni bilish qiyin. Buning uchun osonroq usuli, birinchi ko'proq narsa bilish kerak bo'ladi Blenderda kiramiz. Mana shu face belgilaymiz va Shift bilan 7 ni bosamiz. Mana. Shift bilan 7 ni bosganimda mana shu face ga perpendikular qarayman.
Shift bilan yetdi mana. Ko'rib turibsizlar, mana bu perpendikular emas. Buni qanaqa qilib perpendikular qilamiz? Mana shu holatda hozir Shift A bilan silindr qo'yamiz. Va silindrni align to view qilamiz. Mana. Bo'ldi. Endi bizning silindrimiz mana shu yuziga perpendikular bo'ladi. Xohladim yo'q, shunaqa bo'ladi mana. Mana buni Shift 1 bilan qarab mana tekshirib olishimiz mumkin. 5 bilan ham qarashimiz mumkin. 5 bilan, ya'ni o'sha 5 ni bossanglar ortografik ko'rinishga o'tadi. Va bu narsani bemalol sal teparoq chiqarib qo'ysanglar. Agar to'g'ri tepaga yozmoqchi bo'lsanglar, mana buni transform orientatsiyani view ga qo'ysanglar, GY qilib to'g'ri tepaga yurishingiz mumkin.